AQSh Milliy Gvardiyasi harbiy havo kuchlari razvedka bo'limining 21 yoshli xodimi Jek Teshira Pentagon maxfiy hujjatlarining keng miqyosda tarqalishiga aloqadorlikda gumonlanib qo'lga olindi. Pentagonning Ukrainadagi urush va boshqa milliy xavfsizlik masalalariga oid nozik mavzulardagi maxfiy hujjatlari ochiq manbalarga chiqib ketishi kamida so'nggi 10 kunlikdagi AQSh razvedkasidan eng katta ma'lumotlar sidirilishi deb aytilmoqda. Teshiraning do'stlari uni na siyosiy faol, na ma'lumot tarqatuvchi deb hisoblashishini aytgan. Nega unda nisbatan past unvondagi uchuvchi hech qanday aniq motivatsiyasiz juda qimmatli hujjatlarni internetga yuklagan? Jek Teshira 21 yoshda, u Massachusetts shtatidagi AQSh Milliy Gvardiyasi harbiy havo kuchlarining 102 razvedka bo'limi xodimi. U 2019 yilda gvardiyachilar safiga qo'shilgan va o'z faoliyatini kiber transport tizimlari bo'yicha kichik mutaxassis sifatida boshlagan. Teshira 2022 yil iyul oyida birinchi darajali uchuvchiga aylangan. Yigitning navbatdagi lavozim yuqorilashi haqidagi xabar Massachusetts Milliy Gvardiyasi harbiy havo kuchlarining 102 razvedka bo'limining Facebook'dagi rasmiy sahifasida e'lon qilingan. Ammo o'z karyerasi boshidayoq Teshira maxfiy ma'lumotlarga kirishning yuqori darajasiga ega bo'lgandi. Chunki u harbiy aloqa tarmoqlari va ularning himoyasini ta'minlash uchun mas'ul bo'lgan IT mutaxassis edi. New York Times gazetasi yozishicha, Teshira ishdan bo'sh vaqtida 20-30 kishidan iborat Zaik Shaker Central deb nomlangan kichik onlayn guruhni boshqargan. Bu guruh a'zolari asosan qurol-yarog' va onlayn memlarga bo'lgan qiziqish asosida birlashgan yoshlar va o'smirlardan tashkil topgan. Ularning ba'zilarida irqchilik ruhi va video o'yinlarga qiziqish ham katta bo'lgan. Ushbu guruh geymerlar orasida mashhur bo'lgan Discord platformasida to'plangan. Aynan shu platformaga Pentagonning bir necha o'nlab maxfiy hujjatlari joylashtirilgan. Teshira ko'p yillardan beri ushbu saytdan faol foydalanib kelgan va bu yerda OG taxallusi bilan tanilgan. Teshir bilan gaplashganlarning ba'zilari OG ko'pincha AQShning qattiq qo'riqlanadigan sirlarini bilishini aytib, maqtanganini gapirgan. Suhbat ishtirokchilaridan biri Teshiraning yosh, xarizmatik qurol ishqibozi sifatida tasvirlagan. Shubhasiz, Jek guruhining aksariyat a'zolaridan kattaroq bo'lgan va ularni hayratda qoldirishga harakat qilgan. The Guardian nashri bilan suhbatlashgan Zaik Shaker Central guruh a'zolarining ta'kidlashicha, OG ularni xalqaro siyosat va hukumatning yashirin operatsiyalarga qiziqtirishga harakat qilgan. Bu yigit urushga qarshi kayfiyatdagi mehribon nasroniyga o'xshardi. U shunchaki do'stlariga dunyoda bo'layotgan voqealar haqida gapirib bermoqchi edi. Bizning davramizda Ukrainada bo'lganlar bor. Barchamizni harbiy strategiyalar va otishma o'yinlariga bo'lgan ishtiyoq birlashtirardi, deydi guruh a'zolaridan biri. Associated Press agentligi yozishicha, guruh a'zolari nafaqat Ukrainadagi urushni muhokama qilgan, balki tez-tez birgalikda ibodat ham qilgan. Ehtimol Teshirani faqatgina xalqaro siyosat va video o'yinlar qiziqtirmagan. Washington Post nashri tomonidan e'lon qilingan videoda OG deb nomlanuvchi erkak vintovka bilan otish poligonida tasvirga tushib, kameraga irqchilik va antisemitizm haqoratlarini aytib qichqirgan. Ommaviy axborot vositalari, shuningdek Jek internetda The Excalibur Effect, Jack DGD Text va Text Killed You kabi turli taxallislardan foydalangani haqida xabar bergan. Guruh ishtirokchilarining so'zlariga ko'ra, Teshira Zaik Shaker Central Online guruhiga maxfiy hujjatlarni joylashtira boshlaganida hech kim ularni o'qimayotgani yoki ularga izoh yozmayotganidan juda xafa bo'lgan. Washington Post gazetasi yozishicha, u hatto bir marta guruhga g'azablangan holda xabar yuborib, onlayn do'stlarini maxfiy hujjatlardan ko'ra YouTube o'yinlariga ko'proq qiziqayotgani uchun tanqid qilgan. U achchiqlandi va agar sizlar bu fayllarni e'tiborsiz qoldirishda davom etsangiz, men ularni yuklashni to'xtataman deb qayta-qayta aytdi, dedi guruh a'zolaridan biri nashrga. Teshiraning oilasi harbiylar bilan bog'liq. Uning o'gay otasi 34 yil armiyada xizmat qilgan. Jekning do'stlari aytishicha, yigit bolaligidanoq qurolli kuchlarga qo'shilishni xohlagan.
Jekning onasi ham ilgari faxriylarga yordam beradigan notijorat tashkilotlarida ishlagan. The Guardian nashri yozishicha, Teixeiraning onasi Dawn hozirda Baby Berry Farm and Flower Co deb nomlangan gul do'koniga ega. Do'kon Massachusetts shtatidagi Dayton shahrida joylashgan bo'lib, Teixeira ham shu shaharda yashagan. Do'kon Dawn va Tom Dufoga tegishli. Aholini ro'yxatga olish ma'lumotlari shuni ko'rsatadiki, Dawn Dufoning oldingi familiyasi Teixeira bo'lgan. The Guardian nashri do'kon raqamiga qo'ng'iroq qilgan, lekin avtomatik javob beruvchi do'kon bu hafta ishlamasligini aytgan. Do'konning Facebook'dagi sahifasida 2021 yil iyun oyida Jack Teixeira nomi tilga olingan. Jack bugun uyga kelmoqda. U texnik maktabni tugatdi va Milliy havo gvardiyasida ish boshlashga tayyor deya yozilgan Havo nashri fotosurati ilova qilingan postda. Rasmdagi havo shariga esa uyga xush kelibsan yozuvi tushirilgan. New York jurnalistlari Teixeiraning onasi bilan bog'lanishga muvaffaq bo'lgan va ona o'g'lining Milliy havo gvardiyasida xizmat qilishini tasdiqlagan. Shuningdek, u o'g'li so'nggi paytlarda Cape Coddagi bazada tungi smenada ishlagani va telefon raqamini o'zgartirganini qo'shimcha qilgan. Dayton Bostondan janubda 1 soatlik yo'lda joylashgan 8000 kishi istiqomat qiluvchi kichik shaharcha. Jack shu shaharchadagi mahalliy maktabda o'qigan. Teixeira bilan birga maktabga borgan 22 yoshli Eddie Souza Reuters agentligiga uning sobiq sinfdoshi maxfiy ma'lumotlarini o'g'irlash va sizib chiqarishda gumonlanuvchi sifatida qo'lga olinganidan hayratda ekanligini aytgan. U yaxshi odam, bezori emas, aksincha juda xotirjam. Bularning barchasi muvaffaqiyatsiz bolalar o'yiniga o'xshaydi, deydi Souza. Oilaning qo'shnilari aytishicha, Jack doimo video o'yinlar o'ynab yurgan. AQSh hukumati sudga taqdim etgan ayblov xulosasida aytilishicha, 2021 yildan beri Milliy havo gvardiyasida xizmat qilayotgan Jack Teixeira ancha vaqtdan beri o'ta maxfiy hujjatlarga kirish huquqiga ega bo'lgan. 14-aprel kuni Teixeira Pentagonning maxfiy ma'lumotlarini oshkor etganlikda ayblanib, Bostondagi sudda qatnashdi. 2022 yilning fevral oyida Teixeira birinchi toifali aviatsiyachi safdor unvoniga ko'tarilgan. AQSh federal qidiruv byurosi maxsus agenti Patrika Lyukenhofning ko'rsatmasiga ko'ra, Teixeira o'z xizmat turi sabab xizmat ma'lumotlarini umrbod oshkor etmaslik va tasdiqlamaslik to'g'risidagi shartnomani imzolashi kerak bo'lgan. U maxfiy axborotni ruxsatsiz tarqatganlik uchun jinoiy javobgarlik borligini bilgan. Maxfiy hujjatlarning aylanishini nazorat qiluvchi AQSh davlat idorasi 2023 yil fevralida Teixeira bu hujjatlar internetda joylashtirilishidan bir kun avval kamida bitta shunday hujjatga kirish huquqini qo'lga kiritganini aniqlagan. Shuningdek, tergov hujjatlaridan ma'lum bo'lishicha gumonlanuvchi aprel oyi boshida o'z ish kompyuteri orqali maxfiy razvedka hisobotlari va sizdirish so'zi yozilgan qidirish so'rovlarini yuborgan. Maxfiy hujjatlar sizib chiqqani haqidagi birinchi xabarlar paydo bo'lganidan so'ng Teixeira darhol xuddi shu so'rovlar bilan yana qidiruv bergan. Hukumat shuningdek gumonlanuvchi Teixeira razvedka ma'lumotlari sizib chiqishida kim gumon qilinayotganini bilish uchun maxfiy hisobotlarni titkilaganini ham ma'lum qilgan. Jack Teixeira 13-aprel kuni FQB tomonidan Daytondagi oilasining uyida hibsga olingan. Shorti va futbolka kiygan Teixeirani qurollangan agentlar olib ketgan. AQSh bosh prokurori Merrick Harlandning aytishicha, gumonlanuvchi qarshilik ko'rsatmagan va sizib chiqqan ma'lumotlar yoki o'zining maqsadlari haqida hech qanday ma'lumot bermagan. Ertasi kuni Teixeira unga nisbatan Ukrainadagi urush va AQSh milliy xavfsizligiga oid boshqa masalalar bo'yicha o'ta maxfiy harbiy hujjatlar oshkor etish aybi ilgari surilishi munosabati bilan sudga keltirildi.